Assalomu alaykum, hurmatli qarindoshlarim. Shu necha kundan beri shu Xalmuratninki boshlagan kompaniyasi nihoyatda yaxshi shunchalik ta'sirchanlikka ketib bordi. Buningda men bir necha turli tuzitish tegishlik ba'zi bir ahvolni bayqagan bo'ldim. Buningda ko'proq qarindoshlarimiz shu kichik bolalarni yosh cheklimiz yo'q holatda chiqaryapti. Bu nihoyat yaxshi ahvol. Ammo bu kichik bolalarning chiqishi qandaydir bir nihoyat kulki bilan, nihoyat bir xil xushallik, shodlik chiroyida ifoda qilinib turayotgan, ko'zlarida xuddi bir xushallik, shunda bir kulki, mana men deb jilva qilib turayotgan, yuzlari kulayotgan, mush holatda chiqayotgan rasmlar, videolar sal jiqilab qolyapti. Biz bu yerda vatanda Xitoyning turmisida jazo lagerlarida qolib qolayotgan qarindoshlarimiz haqida bu kichik bolalarniki guvohlik berib, bu o'tirg'i chiqishi nihoyat yaxshi ta'sir qo'zg'aydigan bir ishdi bu. Ammo bu yerdagi bu chiroy ifodalarniki bunda kulki, xushallik bilan, xushallik jilva qilgan holatda o'tirg'i chiqish va to'g'ri yaxshi bir kayfiyat, to'g'ri yaxshi bo'lgan bir ruhiy holat emas deb bilaman. Shunga bo'lsa, shu bolalarimizni ekranga chiqargan vaqtida shu jihatdan bir 5 minut bir nasihat bilan bir tushuntirib shuni bo'lsa Xitoyga bo'lgan g'azab nafrati bilan vatandagi turmada qilib qilayotgan shu urug' tuqqanlarning shu ona dadasini qanchalik sig'inganligini, qanchalik shularga bir ko'gisi kelganligini ifoda qilgandek bir xil ruhiy holat bilan ekran yuziga chiqilsa, bu texmi bek ta'sir qo'zg'ishi texmi yaxshi bo'ladigan, bizningki bu o'tirib elib chiqmoqchi bo'lgan bu kompaniyamizningki reallik, rostligini texmi kuchli shaklda ifodalab beradigan bir ish deb bilaman. Bundaq ruhiy kayfiyatlarniki, nihoyat xushallik holatdagi ruhiy kayfiyatning bir Sharq Turkiston haqida boshqalarga leksiya so'zlaydigan yoki ba'zi axborot kanallarınınki, televiziya kanallarınınki ziyaretlerini qabul qilgan bir odamga nisbatan manda kulib o'tirg'i chiqish bu texmi bir ig'ir ziyon keltiradigan bir masala bu bizning da'voyimizga. Bo'lsa shu xalqaro axborotlarga chiqadigan shu har qanday vaqtda namoyishda bo'lsin, shu axborotlarga chiqadigan rasm yoki video filmlarda bo'lsin, yoki shunda guvohlik bergandek holatlarda bo'lsin, shunda amalli bor chiroylarimizni bir kulki ifodalanmasa, bir xushallik ifodalanmasa, chunki biz berayotgan guvohlik, biz xalqaroga o'zimizning dardini anglatayotgan bu suhbat ko'zlarimizdan yosh to'kilib turg'dak holatda bo'lish kerakda bu. Bu jihatda men shu nima erishidan bunun nihoyat yaxshi bir elib beryapti. Ayzat to'kilib turdi bir yerda so'zlasa, ko'zlaridan yosh to'kilib turdi. Chiroylaridan shunchalik bir da'vatqani shunchalik bir rost, shunchalik bir reallikni ifodalagan holat mana men deb o'zining turg'idan ko'rinib turdi. Biz da'vo anglatidigan 35 million mazlum tajovuzga uchragan xalqimizning ovozi biz. Ularning ovozini anglatish ruhiy kayfiyatlarimiz bilan, o'zimizning chiroy ifodalari bilan o'z aksini tepish kerak.